Qilamiz, tushunyapsizlarmi? Iltimos, onalar bilan muloqotda bo'lmanglar. Bolasiga qo'linglarni yuvmasdan ona ruxsat bermasa tegmanglar. Kushetkaga yaqin mana bunaqa turib olmanglar, chunki har bitta filialimda kamera bor. Praktika boshlansa, har bittanglarni nazoratda qilaman man, tushundinglar? Kim qiziqyapti, kim просто anta kushetkada telefon o'ynab, telefonda gaplashib o'tiribdi, man o'zi qaysi biringlardan mutaxassis chiqadi, chiqmaydi, bilib olamiz. Keyin masterlarimdan ham sizlarni ustinglardan жалоба tushadi. Qo'linglarni yuvmasdan, "Qo'lingizni yuvib keling, keling, baravar qilamiz" demaguncha tegmaysizlar, tushundinglar? Farzandlaringlarni olib kelib, baravar masterlar bilan massaj qilish imkoni ham bor. Nima savollaringlar bor? Keyin уже dars o'tamiz. Sizlarga hozir darsliklarimizni fayllarni tarqatamiz, ortiqcha yozib o'tirmasliginglar uchun o'sha darslikda sizlarga berish.